Aslida desam, adashmayman, mana shu Cobaltda 2026-yilda ishlab chiqarilgan, atiga 400 kilometr masofani bosib o'tgan, akalar. To'g'ri, hozir 2025-yil, lekin bu mashinamizni kuzov raqami 26-yil, akalar, mana ko'rishinglar mumkin. Xullas, akalar, mashinamiz og'inagan holatda, sog' joyi yo'q. Diska ballonlarni qaranglar, yangi. 600 dollarga taqqan ekan egalari. Motor korobkalari but-butun turibdi. Mana hozir sizlarga ko'rsataman. Bu eng qimmat pozitsiyasi, akalar. Mana bunaqa boshqacha narsalar kirgizilgan, kompyuterlar boshqacha, akalar. Motor korobkalari but-butun. Bu tomonda ikkita eshigi soppa-sog'. Salon holatini qaranglar buni, akalar. Qora salon, кожаный сиденье, Malibu bar. Tablosini qaranglar buni. Вообще boshqacha. Xullas, akalar, manimcha birinchilardan oldik bunaqa mashinani, yangi chiqqan pozitsiyasi, akalar. Xullas, akalar, bu mashinani Surxondaryodan sotib oldik. Bilasizlar, butun O'zbekiston bo'ylab pachoq mashinalar olamiz. Manimcha, surxondaryoliklar rosa ko'p ag'daradi mashinani, rekord qo'yishdi. Xullas, akalar, butun O'zbekiston bo'ylab pachoq mashinalar olamiz. Pastdagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Zo'r narxlarda pachoq mashinalar sotib olamiz. Bu mashinamizni o'zinglar izohlab qoldiringlar kommentariyada. Qanaqa urilgan, akalar, va bizni yo'qotib qo'ymasligi uchun подписаться tugmasini bosib, ekranni bitta qizartirib qo'yinglar. Joninglar sog' bo'lsin.